Qizlarcanlar, yine endi giyinip, hoş kız bo'lib chiqdim. Odam oz bor vaqtimda reklama aytib berayin dedim. Ya'ni sizlar ham nima narsa ekan, Muborak nima arzonlatibdi ekan deb o'tirgan bo'lishingiz mumkin. 100 mingdan yubkalar. Boshim erki 60 achallim. 150 ming so'mdan. Keyin двойка lar gap yana tez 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 aytamiz. Ina xilqi двойка lar standart 56 gacha keladi 270 mingdan, 100 mingdan, 200 mingdan damaga endi. Tez tez yugurib yugurib olib o'tamiz. Ina olib olib qo'yibdilar 50 ming so'mdan yubkalar, 100 ming so'mdan yubkalar, 50 ming so'mdan shimlar. Xullas, Millioner Kollegi magazini katta бомбический arzonchilikni start berdi. Ya'ni bu arzonchiligimiz shu bugundan boshlanadi 26 avgustda. Bizlarni manzil Urganch shahar, eski Shumbala, ya'ni Lova Centerni olganman. Ish vaqtimiz azongi 9 dan kechki 11 gacha. Доставка larimiz 12 viloyat bo'yicha ishlab turibdi. Shahar hamda tumanlarga taksi berasizlar, berib beramiz. Eng muhimi, layklarni ayamanglar. Eng yaxshi ko'rgan insonlaringizga samolyotchalarni uchirib uchirib beringlar. Kelaverasizlar, kutib qolamiz.